Bering. Eng qizig'i narx bo'ldi. Bering. Hoji aka, bering endi. 50 so'm xayri bo'ladi, 50 so'm xayrini qilib bering. Men to'g'risi men 42, 43, 45 demadim. Endi bundan foydalanadi aka, minuvchi bo'lsa. Uchun men bu ishni aytib qo'yibman, men savdoga qilib Akalar hisobicha qo'shing qabrga qulashgan bolasi 50 so'm 3 marta qo'shdim. 10 dollar, 20 dollar, 5 yuz so'm qilgani yo'q, hoji aka. Sizlar, hoji aka, to'g'risi siz qilmoqsizda, hoji aka, qilmoqsiz. Endi tushib berasiz, hoji aka. Dehqonlarchi klubimizga ham foydalangan, hoji aka. Xursandmisiz? Xursandman deb. Shunaqa qilma. Ey, men qarang, mashinani o'ziga so'rayapmiz, xayri tayri emas, xursand bo'lib bering. 50 so'm kamiga so'rayapman. Aytgan pulingizdan bering, jon aka. Men 45 demadim. Yo'q, aytgan pulingizdan 50 so'm so'rayapman. Men Bo'lish mashinaga o'zimga so'ramayapman. Bo'pti, aka, siz xo'p, necha pul o'tib berasiz? Berib beraman deyapsiz. Yo'q, eshitaman uni. Yangi og'ir necha pul bera olasiz? 500 ming so'm berasiz. 500 ming so'm berasiz. Nima qo'yishim? Hoji aka, 400 ming o'tib berasiz. Bitta gapiraman. 400 ming o'tib bering, bo'ldi, xayri bilan. Bering. Xursandmisiz? Bu yog'i ham to'lab ketyapti. Sancha ishimiz bo'shasa bo'ldi biza. Bo'ldi, bering. Bering. 200 ming so'm, hoji aka, agar bo'lsa ham hozir zaxirasi 200 ming yetmay to'laymiz ya. Anaqa pulinglar bilan bering bittani. Biror Hassab kelib, kelib qo'shib kel. Bering, bering. Bizga aka bermayapti, so'rayapti. Qo'sh so'rayapman. Eng balandini bering. Yana bermayapti deyman. Kim bergisi kelayotgan edi? Qo'shyapman-ku. Yarayapman-ku. Qo'sh kamini so'ragan bo'lsang gapirsangiz bo'ladi. Xursandmisiz? 400 ming so'm beryapsiz. 200 ming qaytib beraman deyapti. O'rtamizda 300 mingniki rais so'rayapti. Xolos. Shuning uchun 50 so'm kamiga Ancha bunday qiling, 25 so'm kam bo'ldi aka. 300 kam qaytib berasiz. 300 ming so'm qaytib berasiz, 25 dollar mo'ljal gap. Pulsangiz 4 mingga. Bering. Barakami? Xursand bo'lib baraka qiling, hoji aka. Xursandmisiz? 4 mingga beraman deyaptimi o'zi? 25 75 25 dollar kam bo'ldi aka, aytganingiz bo'lmasa aka. Xursandmisiz? Xursandmiz, xursand bo'lib baraka qiling. Sizga 4 ming sana beramiz aka, 3 ming so'm berasiz xolos. O'zi 200 ming so'm berasiz, 100 ming so'm nima qilyapsiz? Xolos aka, sizga 4 ming sana beramiz aka. Xursandmisiz? Ha. Bo'ldi, baraka bo'ldi. Bol baraka, oldik mashinani. Bering hoji aka. Teh pasport kimda buni? Xursandmisiz? Hoji aka, xursandmisiz? Yo'q, xursandman. 100 ming so'm aytganingizda 100 ming so'm qo'shilib olyapti xolos. Avval 200 ming qaytib berar ekan o'zi. Ha. Savoli bor ya. Aka, xursandmiz 4 ming, 200 ming qaytib beramiz. Xursandmiz mana o'zgardi. Bo'ldi. 4 ming. Yana zaklar. Telefon nomerlarini almashib olaylik. Shu mashinasi. Baraka bo'lsin. 200 ming kam 4 ming dollar, 2017 250 ming.